Карантин кунларда аҳолини оқ-ovqat маҳсулотлари билан узлуксиз таъминлаш, бозорларни токин-сочин қилиш борасида viloyatimizda xayrli tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa, Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Qashqadaryo viloyat boshqarmasi va viloyat prokuraturasi hamkorligida yo'lga qo'yilgan daladan dasturxonga ezgu tamoyili har tomonlama samarali bo'lmoqda. Daladan dasturxonga bu tamoyil ayni karantin kunlarida yanada ahamiyat kasb etmoqda. Aholining salomatligini muhofaza qilish, ularning karantin qoidalariga qat'iy rioya qilishlarini ta'minlash, uydan ko'chaga chiqmasliklari uchun sharoit yaratish maqsadida Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Qashqadaryo viloyat boshqarmasi va viloyat prokuraturasi hamkorligida xayrli tadbir amaliyotga joriy etildi. Ya'ni fermer va tomorqa yer egalari tomonidan yetishtirilgan mahsulotlar to'g'ridan-to'g'ri xaridorlarga yetkazib berish tizimi yo'lga qo'yildi. Bu nafaqat aholi, balki mahsulot yetishtiruvchilar uchun ham katta qulaylik yaratdi. Mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda mahallalarda savdo do'konlari tashkil etildi. Qarshi tumanidagi Battosh mahallasida faoliyat boshlagan ushbu mini-market 27 xil turdagi asosiy oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlandi. Shu hududda istiqomat qiluvchi tomorqa yer egalari tomonidan savdo majmuasi bilan qilingan shartnomaga asosan vositachilarsiz mahsulotlarning to'g'ridan-to'g'ri yetkazib berilishi natijasida narx-navoning 25-30% ga arzonlashtirilishiga erishilmoqda. Bu esa aholini behad mamnun qilyapti. Har kunga yaratilayotgan qulayliklardan juda ham mamnunmiz. O'zimizni magazinimizga olib kelinadigan mana shu mahsulotlarni olyapmiz. Narxlar bozordagidan nisbatan arzon. Pomidorlarni 7000, 7500, sholg'omlarni 1,5-2000 so'm. Mana bodring oldi 6000 so'm. Bu bizga juda ko'p qulayliklarni tug'dirmoqda. Hech qanaqa ovoragarchiliklar yo'q. Bozorga yurishdi kerak emas. Uyimizda oldida tashkillashtirilgan. Bozorga nisbatan 20-30% arzon. Hamma kerakli mahsulotlar bor magazinda. Yana bir muhim jihati, mahsulot yetkazib berayotgan tomorqa egasining nomiga plastik to'lov kartasi ochib berilganligi, xarid pullari o'z vaqtida uning hisobiga tushayotganligi, xullas, manfaatdorlikning oshirilgani tizimning afzalligi va ahamiyatini yanada namoyon etmoqda. Biz karantin vaqtida o'z oila a'zolarimiz bilan tomorqamizda pomidor, bodring, kartoshka, ko'katlarni yetishtirmoqdamiz va bu mahsulotlarimizni mahallamizda joylashgan savdo do'koniga topshirmoqdamiz. Departament va bank xodimlari yordamida bizga plastik kartochkasi ochib berildi. Bu plastik kartochkasida to'lovlar o'z vaqtida tayyorlab berilmoqda. Ushbu tadbirlarni tashkil etgan tashkilotchilarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Battosh mahallasida 6000 dan oshiq aholi istiqomat qiladi. 1500 dan ortiq xonadon bo'lsa, ularning asosiy qismi tomorqachilik bilan shug'ullanadi. Azizbek Qudratov 35 sotixlik tomorqasining har qarichidan unumli foydalanadi. Bir emas, ikkita issiqxonasi mavjud. Ularning birida pomidor, ikkinchisida bodring yetishtiradi. Har yili Qarshi, Koson tumanlari va Qarshi shahridagi oziq-ovqat dehqon bozorlariga qariyb 90 tonna pomidor va bodring yetkazib beradi. Endi uzoq masofaga katta xarajat qilib borishiga hojat qolmadi. Mahallasidagi do'konga har kuni 200 kg pomidor, 250 kg bodring va ko'katlar yetkazib beryapti. Bundan tashqari hududdagi yana 2 nafar tomorqachi ham ushbu savdo majmuasiga shartnoma asosida mahsulot olib kelyapti. Ta'kidlash joizki, birgina Qarshi tumanida ayni paytgacha 10 mahallada ana shunday savdo do'konlari tashkil etilib, 42 nafar tomorqachi bilan shartnoma tuzildi. Hamda departament va bank xodimlari tomonidan plastik kartochkalar ochib berildi. Bundan tashqari ular Qarshi shahrida joylashgan 5 savdo do'koniga ham mahsulot yetkazib berishyapti. Ushbu do'konlarda tovar aylanmasi oshishi natijasida byudjetga qo'shimcha 1,100 млн so'mlik soliq mablag'lari tushishiga erishiladi. Prezidentimizga rahmat. Shunday karantin vaqtida tadbirkorlarni o'ylab, yengilliklar qilinib, faoliyatimizni rivojlantirishda mutasaddi tashkilotlar o'z yordamlarini ayashmayapti. Tomorqadan keltirilayotgan mahsulotlarning sifati a'lo darajada. Mahsulot yetkazib beruvchilarga o'z vaqtida pullarini to'lab bormoqdamiz. Do'konda savdo-sotiq ishlari karantin talablaridan kelib chiqqan holda amalga oshirilmoqda. Xaridorlar va sotuvchi o'rtasida ijtimoiy masofaning saqlanishiga alohida e'tibor qaratilyapti. Yaqin kunlarda viloyatning qolgan 753 ta mahalla fuqarolar yig'inida ham yana shunday savdo do'konlari ishga tushadi. Bu esa aholining bozor uchar qilishlari uchun avvora bo'lishlariga hojat qoldirmaydi.